Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz azizlar. Bugun e'tiboringizga malinali muolajalar haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. 100 gram mevasida 42 kaloriya mavjud bo'lgan bu meva qomatingizga xavf solmasdan salomatligingizga kon foyda bo'ladi. Yangi mevasi, quritilgani, murabbosi va bargi grip, shamollash kabi xastaliklarni davolashda eng samarali vosita sifatida foydalaniladi. 1-2 choy qoshiq quritilgan malina mevasini 1 stakan qaynagan suvga solib, biror daqiqalardan so'ng issiq holda iching yoki malina murabbosi solingan choy ichib, o'ranib yotsangiz, shamollash oson chekinadi. Ushbu rezavor meva gastrit, kamqonlik, gipertoniya, yurak-qon tomir xastaliklarini davolashda ham qo'llaniladi. Ichak yallig'lanishlari gastrit bezovta qilsa, malina sharbatini iching. Malinani ezib dokadan o'tkazing. Kuniga 50-100 ml'dan 3 marta ovqatdan oldin qabul qiling. Bargi va guli ayollarga xos kasalliklarga davo bo'ladi. 10 gram quritilgan guli va bargini 200 ml qaynagan suvda qaynatib, 30 daqiqa tindiring, keyin suzgichdan o'tkazib iching. Doimiy bosh og'rig'idan shikoyat qilsangiz, malina mevasini suvga solib qaynating-da tayyor bo'lgan kompotdan kuniga 1-1,5 litr iching. Hayz kunlarida ham malinali choy joningizga og'riq kiradi. U og'riqni pasaytirib, nozik dardingiz yengil o'tishiga ko'maklashadi. Shu bilan birga asablaringizni ham tinchlantiradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.